Oh, madina adi madina li rasulilah ta alloh taolo bizga 5 xil asosiy his qilish a'zolarini berdi bular tan bilish hid sezish ushlash ko'rish va eshitish aynan mana shu 5 xil his qilish qobiliyati orqali inson atrof muhitdan axborot qabul qiladi va u bilan munosabat o'rnatadi yoqimli ovoz eshitib xushbo'yiforni hidlab go'zallikka termulib yoqimli nimanidir ushlab ko'rib qalbimiz bir onda o'zgaradi qalb sururga to'ladi va bu tashqi qiyofamizga ufuradi ko'zni tiyish borasida alloh taolo qur'oni karimda marhamat qiladi mo'minlarga ayt ko'zlarini tiysinlar va farjlarini saqlasinlar ana shu ular uchun pokdir albatta alloh nima hunar qilayotganlardan o'ta xabardordir mo'minalarga ham ayt ko'zlarini tiysinlar ufarjilarini saqlasinlar his qilish a'zolari orasida eng xavflirog'i ko'z hisoblanadi boshqa a'zolardan farqli o'laroq faqatgina ko'rish orqali to'liq manzara gavdalanadi ko'rishdan hosil bo'lgan hissiyot qalbda o'zgacha taassurot qoldiradi abdah ibn Abdurrahim rahimahulloh taqvodor mujohid kishi bo'lgan edi u kishi birgina nazar solishning zahri haqida quyidagi voqeani aytib bergan edi u aytadi bir kuni biz rumliklarga qarshi yurishga otlangandik bizni bir yigit boshlab borardi hech birimiz qur'onda u kabi mohir emasdik dinda u kabi faqih emasdik dinga qattiq amal qilardi kunduzlari ro'zador yurar tunlari namozda qoyim bo'lardi yurish davomida biz nasroniylar tomonidan qamal qilingan bir qal'aga keldik biz qal'adan uzoqlashdik haligi yigit esa qal'a yonida dam olish uchun o'sha yerda qoldi bir vaqt dam olib o'tirganida u oynadan mo'ralab turgan nasroniy qizga ko'zi tushib qoldi va shu zahoti uni sevib qoldi yigit qizga qarab men sen bilan birga bo'lishim uchun nima qilishim kerak dedi bunga javoban qiz unga agar sen nasroniylikni qabul qilsang qal'aga kirishga ruxsat beramiz va men seniki bo'lishimdan baxtiyor bo'laman dedi shundan so'ng haligi yigit islomdan chiqib nasroniylikni qabul qildi va qal'aga kirdi bu yigitning holi bizni qat qayg'uga soldi sababi barchamiz uni yaxshi ko'rar edik va unga o'z o'g'limizdek munosabatda bo'lardik bir qancha vaqt o'tganidan so'ng biz u yerlarga yurish qilish uchun yana qaytdik qala yaqinidan o'tarkanmiz yuqorida nasroniylar bilan turgan o'sha yigitni ko'rib qoldik biz uni chaqirib o'qigan qur'oning o'rgangan ilmlaring namozing ro'zang nima bo'ldi deb so'radik u bunga javoban men qur'onni butunlay unutdim illo faqat bitta oyatgina esimda qoldi dedi hali kufr keltirganlar musulmon bo'lishni ham istab qolurlar ularni tek qo'y yeb ichib huzurlanib orzular ila mashg'ul bo'lib yuraversinlar baz tezda bilurlar faqat allohgina biror narsani yodimizda saqlatib qo'yadi va biror narsani unuttiradi yigitning holiga boqing u naqadar ham xor bo'ldiki olloh unga o'limidan keyingi holi tafsiflangan ushbu oyatni yodida saqlatib qo'yibdi u kufr keltirgan holda vafot topadi va afsus nadomatga cho'madi hadis shariflarda nabiy alayhissalotu vassalam haromga qarashlikni jiddiy xavflardan ogohlantirgandilar shuningdek ko'zini haromdan tiyganlarga ulkan ajrlarni bashorat berganlar rasululloh sollallohu alayhi va nazar shaytonning zaharlangan o'qlaridan bir o'qdir kim ollohdan qo'rqib uni tark etsa olloh taolo uni mukofotiga qalbida halovatini topadigan iymonni ato qiladi deganlar ushbu hadisda nazar oddiy o'qqa emas balki zaharlangan o'qqa qiyoslanmoqda buning sababi shuki haromga qarashlikni yomon oqibati u qalbda o'rnashib qoladi va uzoq vaqt zarar beradi harom manzara xayolimizda jonlanishdan to'xtamaydi va şun, işte, işte biz ibodatlarimizda halovatni yo'qotamiz shuning uchun ham musulmon kishi haromga qarashdan tiyilmog'i lozimdir axir bu alloh taoloning oldida hayoni shakllantirishda va uning roziligini topishda birinchi qadamdir ko'zlarimizni tiyishda olloh bizga yordamchi bo'lsin bizni haqiqiy hayoliy bandalari qatoridan qilsin madina studio tv dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarning suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi marhamat tomosha qiling fikr yuriting ulashing obuna bo'ling madina studio tv ilm ila iymon sari yo'l ilm ila iymon sari yo'l